Buxoro shahar Sharq bozorcha oldida joylashgan 4 qavatli panelli domimizning 4-qavatdan 2 xonali uyimiz juda arzon narxga sotuvga chiqdi. Narxi 37 500, umumiy maydoni 65 metr kvadrat, plus 6 metrlik balkon. Proyektlarni tushuntiramiz. Asosiy kirib chiqish eshigi, kirishimiz bilan chap qo'limizda birinchi xonamiz. Фоновый remontda, batareyalar almashgan, eshik derazalar to'liq almashgan. Kvartiramiz o'rta holatda. Прихожный shkafi, санузел lar alohida. Hojatxonasi pastdan yuqorigacha to'liq kafel qilingan. Yuvinish xonasi. O'ng qo'limizdagi asosiy xonamiz, ya'ni mehmonxona qismimiz. Konditsioneri bor. Oshxona qismimiz. Oshxona balkonga chiqarilgan, 6 metrlik balkon. Yana bir marta tushuntiramiz joyni. Sharq bozorcha oldida joylashgan 4 qavatli panel domimizning 4-qavatidan 2 xonali 2 tomonlama vetrinni joylashgan kvartiramiz. Narxi 37 500. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing, yana kelishtirib beriladi.